Davlat statistika qo'mitasi ma'lumotlariga ko'ra, joriy yilning yanvar-sentyabr oylarida mamlakatimiz qiymati 624,9 million AQSh dollariga teng bo'lgan 1,1 million tonna meva-sabzavot eksport qilgan. Tabiiyki, eksport salohiyatining ortishi mahsulot sifati va ekologik toza bo'lishi bilan bog'liq. Negaki, bugun butun dunyoda sifatli va xavfsiz mahsulotga bo'lgan talab yuqori. Shu munosabat bilan xavfsiz mahsulot yetishtirishda biologik vositalardan foydalanish muhim. Bunday vositalar dunyo miqyosida tobora ommalashib boryapti. Mamlakatimizda ham biologik mahsulot yetishtiruvchi biolaboratoriyalar faoliyat yuritadi. Toshkent viloyatida joylashgan biolaboratoriyalar haqida hozirgi lavhamizda tanishtiramiz. Toshkent viloyatining Yuqori Chirchiq tumani Guliston hududida joylashgan Oltin kuz boshog'i biolaboratoriyasi salkam 10 yildan beri faoliyat yuritadi. Bu yerda Oltin kuz trixogramma Gabro Braken deb ataluvchi entomofaglar, ya'ni foydali hasharotlar yetishtiriladi. 6700 gektar maydonga xizmat ko'rsatamiz. Bir yilda rejamiz bo'yicha sixona, meva maydonlarimiz, boshqa dala ekinlariga va paxta g'alla maydonlarimizga 20 million oltin kuz ishlab chiqaramiz. O'zimizda guruhlarimiz tuzilgan. Dalalarda o'sha guruhlar ishlaydi. Bu agrotexnika tadbirlari hammasi bir-biriga bog'liqlik bo'lgani uchun hamisha ishimiz sifati juda yaxshi bo'ladi. Siz ko'rib turgan ushbu birgina bankada 100-110 dona oltin ko'z hasharoti parvarish qilinadi. Undan 5000 dona oltin ko'z tuxumi olinadi. Bu 2,5 gektar g'alla maydoniga yetadi degani. Mazkur hasharotni barcha turdagi ekinlarga qo'llash mumkin ekan. U 180 dan ortiq zararkunandalarning tuxumidan tortib lichinkasigacha yo'q qilish xususiyatiga ega. Mana dalaga biz mana tayyor tuxum shaklida chiqaramiz. Har 5-6 metrga qo'yiladi. Bu o'sha yerda zararkunandalarni tuxumlari, lichinkalari bilan oziqlanib 18 kun, 20 kunda yana keyingi avlod berib ketaveradi. Janubiy Koreya Respublikasidan Soryang deb ataladigan sortli qulpinayni olib kirganmiz. Bu sortimiz juda ham bir rentabelni, maza shirin. Har bir tufimizdan 200 gramdan 400 gramgacha hosil beradi. Yaxshi hosil olish uchun biolaboratoriya bilan hamkorlikda mana bir 3 yildan buyon ishlab kelyapmiz. Natijalar albatta juda ham yaxshi. Yuqori Chirchiq tumani Birlik mahallasida joylashgan mana bu issiqxona 3 gektar maydonni tashkil etadi. Uning 2 gektardan ziyodi pomidor, qolgan qismi esa gul ko'chatlari uchun ajratilgan. Tashkil etilganiga hali ko'p vaqt bo'lmagan mazkur issiqxonada yetishtirilgan pomidor mahsulotini ichki bozordan tashqari Rossiya va Qozog'iston mamlakatlariga eksport qilishga ham erishildi. Bunda esa o'simliklar karantini va himoyasi agentligi Toshkent viloyati boshqarmasining o'rni katta deydi issiqxona rahbari. Issiqxonamiz kompyuterlashtirilgan tizimda ishlaydi. Markazlashgan biz shit deymiz buni. Bu shitimiz orqali shamollatish tizimi, issiqlikni sarflash tizimlari ham, demak, markazlashtirilgan tartibda boshqariladi. Hozirgi kunda mana 500 tonnagacha mahsulot chiqardi. 400 tonnadan ortig'ini, demak, Rossiya Federatsiyasining Samara viloyatiga, Sibir taraflariga jo'natdik. Mahsulotimizni chetga chiqarayotgan paytimizda o'simliklar karantin inspeksiyasiga undan namuna beramiz, ular tekshirib, haqiqatdan ham buni o'sha eksportga yaroqliligini tasdiqlab bergandan keyin eksport jarayonini amalga oshiramiz. Kimyoviy preparatlarning foydasidan zarari ko'p ekanini bilamiz, ammo ushbu turdagi biologik vositalar qishloq xo'jaligi mahsulotlarini nafaqat sifatli va xavfsiz bo'lishini ta'minlaydi, balki tevarak atrof va inson salomatligi uchun ham xavfsiz hisoblanadi. Dunyo miqyosida bunday mahsulotga bo'lgan talab yuqoriligining sababi ham aynan shundadir. Madina Umarova, Yusufbek Solibayev, Yoshlar.